Novvosi bolasi otasini 54 millionga o'zimiz sotganmiz. Bo'ylari 1,20 chiqadi. Shunaqa. Assalomu alaykum, Nasrullo Chorva YouTube kanalining hurmatli obunachilari, akalar, ukalar, kanalimizda mehmonlar. Bizni kuzatayotganlar Farg'ona viloyati Beshariq tumani Tovul qishlog'ida Adhamjon akamizni uy manzillaridamiz. Assalomu alaykum. Adhamjon aka, Keling. salomatligingiz Xush yaxshimi? Akamdan mana sizlarga Novvosi zo'ri bor ekan sotuvga. Xudo xohlasa shuni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yasizlar. Hurmatli aka ukalar, mana Novvos. Adhamjon aka, ma'lumotlarni beravering aka. 1 yoshdan o'tdi buzoq hali. Aha. Ha. Korobka. Xudo xohlasa российский Novvosi bolasi otasini 54 millionga o'zimiz sotganmiz. 54 millionga Ha. Xunnaga borgan ekanda aka otasi. Ha, xudo xohlasa. Bo'ylari 1,20 chiqadi. Shunaqa. Bo'ylari 1,20 atrofida, hurmatli aka ukalar. Enasi ham katta molmi? Enasi gibrid chachishgan. Gibrid sigir bolasi. Otasi katta mol ekanda. Ha, otasi katta mol. Hurmatli aka Xudo ukalar. xohlasa olganlar baraka topadi. Hasanboy. Mana sizlarga haqiqiy dehqon akamizdan Novvosi zo'ri. Joningdan mo'ng qaranglar akalar. Orqalarini kelishgan. Mana gazlari ham juda kelishgan. Jonivor mana. Adhamjon aka, pulini bitta yaqin qilib ayting, obunachilar kuttirmang. Pulini Hasanboy 26 million berganga berib yuboraveramiz xudo xohlasa. 26 million. Puli ham chiroyli bo'ladi, yaxshi. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, Siz obunachilaringiz uchun bu. gap yo'q. Доставка bormi? Доставка kelishilgan holatda. Kelishasizlar. Mabodo chetda mashina bor. To'g'rimi? Mashina bor, ha. Yeb ichishi, sog'lig'iga garantiya. Bor. Sog'lom mol. Akalar, mana molda tuyoqlariga ham qarab ko'rasizlar. Korpuslari juda kelishgan ekan jonivorni. Oyoq qo'li but, yeb ichishi sog'lom. Mana aka ukalar. Ko'ti baland, yelkasidan 5 santi baland jonivorni. Mana. Shoxi ham hali jaydari mollarga o'xshab 1 metr bo'lib ketmagan. Tak, hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati Beshariq tumani Tovul qishlog'idamiz. Adhamjon aka, nomer aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 391 391 0072. 0072. Xuddi shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni pastga yozib qo'yamiz. Adhamjon akamizni o'zining nomerlari 26 dan ozgina siylab berasizmi? Kelishtirib beramiz xudo xohlasa. Muomalasiga qarab o'tib beraverasa? Aha. Gap yo'q. Akalar, mana molni ko'rib turibsizlar, boricha yoritib berdik. Shoshib telefon qilaverasizlar. Manzillar kelsalardi Nasrli Chorva Telegram kanaliga Adhamjon akamiz uy manzillarini qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.